assalomu alaykum. Zohirdunuz kanalini qadrli obunachilari, obunachilar, bugun men Farg'ona viloyati Yozyovon tumanidaman. Xudo xolasa sizlar uchun hamma joyda qayerga borsam sizlar uchun ilinib yuraman-da. Yaxshi mashina olsin men obunachilarim, yaxshi mashina minsin, mazza qilsin degan maqsadda. Maqsad bitta o'rtoqlar, faqat sizlar mazza qilinglar. Mana shu Mercedes sotilar ekan. Atido akamiz noldan tayyorlagan ekan, sam asfalt qilib cho'tkib tayyorlagan ekan, o'shani sizlarga taqdim etaman, bor ma'lumotlarni yetkazdiraman. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmaysizlar do'stlar. Bugun 7-sentyabr, haftaning shanba kuni o'rtoqlar, 2024-yil. Mashinani ma'lumotlarni yetkazdiramiz, barcha ma'lumotlarni sizlarga qo'limdan kelganicha, qolgan ma'lumotlarni pastdagi ekranga nomer qo'yib qo'yaman, o'sha nomerga telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishlaringiz mumkin. Aka, bu 2009-yil dedik, ha? 2009-yil ishlab chiqarilgan ekan bu. Zavodskoy emas. Zavodskoy emas. Xaladenligida 7 metrlik mashina. 7 metrlik xaladenligini chiroyli qilib, dakki metall qilib, samosval qilib qo'yilgan o'rtoqlar. Eng asosiysini bortga ahamiyat beringlar, havoniki bilan bir xil qilib, chiroyli qilib tayyorlangan ekan, mehr bilan tayyorlangan ekan. Zadimos aka, o'zinikimi bu? O'ziniki, o'sha polvon moslariga danam kuchli bo'lishi mumkin. Polo zildi polon moslardan ham baquvat, ha? Baquvat. Ramalari butunmaki? Ramlari o'sha butun kesib, orqasi kesib tayyorlangan. Ha. Qalinligini o'zi ko'rib turib, xovoni ramasidaqa. Xovoni ramasidaqa deb shunaqa deyapti o'rtoqlar. Mana qalinligini ham ko'rib turibsizlar. Yo'g'onligini ham, balandligi yo'g'onligi ham yo'g'on o'rtoqlar. Shunaqa gaplar. Ramal, aka, bu rama qirqilganmi bu? 7 metrlik bo'lsa, bu rama qirqib kesib mos oldiga surilgan. Mana o'rtoqlar, mosni ham ko'rib turibsizlar, katta mos. Tezlikka qanaqa aka? Tezlikka 100 yuraveradi, 90-100, xotirjam yuraveradi. 6-chi skorda yuraveradi. 6-chi skorda yuraveradi. Значит, ramada yoriq joyi yo'q. Yo'q. Butun. Balon holatlarini keladigan bo'lsa, o'rtoqlar, balon holatidan 80% deyilyapti. Aka, bort nechiga necha razmer? 80-ga 2.45, bir bo'yi 1.35, 30 santimetr davabgacha ruxsati bor. Ruxsati bor. Uzunasini nech dedik? 480. 480, eniga 2.45, ha? 2.45 eniga o'rtoqlar. Bu tomondan ko'rinish holatlari mashinani. Razzatka bor. Razzatka 131 razzatka qo'yilgan, knopkada gaz razzatka zil 131 da razzatkasi ekan. Hozir sizlarga richaga qiynalib ko'tarib tushirib yurmasam, mashina qilib yasab qo'ygan ekan. Hozir ko'rsataman uni ham. Metan nechtagi bunda? Hop, 2ta 120 ta, 2ta 100 talik. 2ta 100 talik, 2ta 120 ta. 2ta 120 ta, 4ta jami metan gaz baloni bor. Shunaqa? Shunaqa. Endi necha kilometr yuryapti, hisoblab ko'rdingizmi? Bilmayman, 53 trassa o'tida yuribdi ekan. 53 surishtiruvdim. Borib kelayotgan joyiga 53 bilan bir xil gaz yoqyapti. Sizlarcha zillaqa ko'p emas. Ana o'rtoqlar, zillaqa ko'p emas. Oldi balonlar ham shu pastda yangi ekan o'rtoqlar. Eng qiziq joyiga, saloniga ko'rsatadigan bo'lsam, salonlar aka, bular endi ishlaydimi? Bular ham ishlaydi. Ishlaydimi? Bu u haligi nimani orqa padushkani pultiydi, shuni ko'tarib tushirilgan. Hali turibdi o'zida u ham. U turibdi, hali uzilmagan bular, ha? Xo'p, salonlari o'rtoqlar, komfort, mazza qilib yurib. Aka, bunda konditsioner yo'q, ha? Konditsioner yo'q bu. Konditsioner 10 tonnali motorligi uchun unga moslanmaganmi? Bunga o'rtoqlar, Isuzu 10 tonnalik Isuzuni motori qo'yilgan ekan. Dokumentida muammo bo'lmasa ekan, razzatga bez nomer qo'yilgan ekan texpasportga. Salon holatlari mana ko'rib turibsiz, hammasi magnitofonlar ishlaydi, aka. Magnitofon udar. Mana razzatkani mana shu knopkada shunday ko'tarsa qo'shilar ekan, buni pastga tushirsa uzilar ekan. Mana u podyomnikni ko'tarar ekan, shunda oldiga tursa podyomnikni ko'tarar ekan, orqaga tursa tushirar ekan. Rushnoylar ishlaydi, aka. Gornisi bor, aytib qo'ying. Iya, gorni ham bor. Gorni bor. Perevalda bemalol qiynalmaydi. 2009-yil 5 yil 4 yil ruxsati bor hali perevalda. Ha, perevalga bemalol 10 tonnagacha ruxsati bor. Yuk 10 tonna yuklab o'tiradi. 2ta akkumulyator yangi, 100 dollardan qo'yganman. 2ta akkumulyatorni 100 dollardan qo'ygansiz. Yangi. Hop, mashina tomonidan ko'rinish holatlari o'rtoqlar. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib, kelishib sotib olaverasizlar. Motorda muammo yo'qmi aka hozir? Hadovoy sistemalari hamma yo'q joyi. Hadovoy sistemalari joyida.
Yog'i yemaydi. Motor, motorda расход yo'q ekan. Bor ma'lumotlar shular o'rtoqlar. Bizdan sizlarga yetkazib bera olmagan ma'lumotlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu mashinani nimaga sotyapti desalaring, o'rtoqlar bu mashinani ishlatibdi o'zlari, просто hozir boshqa bir ish boshlayapti degan, shuni hisobiga sotyapti degan. Mashina mana ko'rib turibsiz, ustida silosi bilan turibdi. Silosda o'zlari o'sha biznes qilar ekan, o'sha silosi olib keldi, daladan olib keldi va shu naryoqda turibdi. Mana o'zim ham silosga kelyapdim. O'sha silosni olib ketgan joy, olib ketayotgan joyimdan keyin sotiladi mana shu mashina deydi. Ko'rsatyapman sizlarga, ilindim. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, ishlab turgan mashina. Aka, silos nechta tonna chiqadi hozir? 7-8 tonna. 7-8 tonna chiqadi. Mashinaning ko'tini ko'ryapsizlar, ezilib ketmagan, 8 tonna, 9 tonna chiqsa ham ezilib ketmagan mashinaning ko'ti. Maz super Mazda kamp zavodskiy holatda 13 tali resori qo'yilgan komplekt. Resori Mazda qo'yilgan. Dalsh ketaveradi, yuk olaveradi dalsh. Ha, dalsh yana olaveradi. Biz o'zbeklar 10 tonna yozib 20 tonna bosib yuboradi-ku. O'rtalar shunaqa gaplar. Bort oldidan ko'taradi, kamas silindr qo'ygan, enshiga ham bortga ham kuch kelmaydi oldidan. Ha, bitta oldin ko'taradi menshi. Bitta amaka bu? Bitta. Silindr? Kamas silindr. Kamas silindr qo'yilgan ekan, tepaga qo'yilgan ekan, tepaga shu yerdan ko'taradi. Hozir 10 tondan xotirjam ag'daryapti amaka bu? Motor gaz bermaysiz. Bitta shunday ko'tarib oladi. Gaz bermaysiz, o'zi ko'taradi shunday. Qani endi o'rtoqlar, bunda sharoit bo'lganda, silos to'kiladigan bo'lganda ko'rsatib ham qo'yardik. Shunaqa gaplar o'rtoqlar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, narxiga keladigan bo'lsak, narxini yaqinroq qilib, sotib oladigan qilib ayting aka. Endi 29 ga to'xtagan bu mashina. Siz tayyorlagansiz, 29 ga to'xtagan. Endi 29 ga aka to'g'ri sota olmaysiz hozir. Endi mayli, endi chipchi kam. O'tib berasiz. Kami bor. 29 kami bor ekan o'rtoqlar, bemalol aloqaga chiqasizlar. Aka, barter variant qilamizmi? Tiniq sprinter 2005 atrofida gruzovoy bo'lsa yoki tana Hyundai bo'lsa kelishamiz. Ustiga kelishilgan holda kelishamiz. Atak aka, hozir 20 ming shtir pulim bor aka yoki 18 ming pulim bor shtir. 2 oy 3 oyda qilib beraman degan joygacha kelishaveramizmi? Gaplashamiz. Gaplashsak bo'laveradi. O'rtoqlar, mana ko'rdinglar, barter ham variant ham bor. Bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasiz. Yengil mashinasi bo'lsa aka barter qilaveramizmi? Yo'q, yengil mashinaga barter qilmaymiz. Zarilligidan sotib. Faqat naqd pulga. Agar mana shu yengil mashinaga ham o'ylab ko'ring. Gentra, Cobalt, Tracker. Yo, o'zida bo'lsa sotib kelsam-da shu. Endi sotib kelsin. Ana o'rtoqlar, endi ko'ndirib yuborsa bo'laveradi ekan, lekin telefon qilinglar, aloqaga chiqinglar. Gentra, Tracker shunaqa mashinalar bo'lsa, telefon qilsalar, ish bitib ketadi. Aloqaga chiqaverasizlar, past tomonga nomer qo'yib qo'yganman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar. Mashina yana bir bor aytaman. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida, sentrida, shu Yozyovon krugidan bir 5-10 km, 5-6 km, 10 km chiqmaydi aka? 5-6 km berog'ida turibdi. Bemalol telefon qilsalaring, lakasa tashlab beradi o'rtoqlar. Silos kerak bo'lsa, siloska ham aloqaga chiqib olasizlar.